Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi videorolikimiz To'rtko'l dehqon bozoridan bo'ladi. Do'stlar, qo'ldan kelgancha narx navolarni bilib berishga harakat etamiz. Bugun 13 mart, haftaning 4 kuni. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha narx navolarni bilib berishga harakat etamiz. Kanalimizga yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib, bir dana layklar bosib qo'yishni unutmanglar. Assalomu alaykum. 8 ming so'mdanmi ikkisi? Do'stlar, bular ham 8 ming so'mdan. Bularning ne? Bular 9, bular ham 8 ming so'mdan. Bu almangiz ne? 4 ming so'mdan. Mandalina 15 ming so'mdan. Bular 6 ming so'mdan. Bular 7 ming so'mdan. Bergi 4 ming so'm ekan. Bular 5 ming so'mdan, do'stlar. Enor necha so'm ekan, yenge? Enor necha so'm ekan? Bergi 20, arxa 15 Xivani. Bergi 15, bergi 20. Bu olmangizmi? Avvalo 8 ming ekan. 8 ming so'm. Bular ne? Bu olma 10 ming so'm. Bular 10 ming so'm. Apelsinlar? Apelsinlar 14 o'ta. 14. Limon ne? Limonlar 25. Limon 25. Chesnok? Chesnoklar 25. Chesnoklar 25. Bergi olmangizmi? Bu olmalar 8 ming so'm. 8 ming so'm bular. Jizzaxning olmalari 2 kilo 15, 7 ming so'm. Bular 11 ming so'm. 11 ming so'm. Pomidorlar necha so'm bo'ldi? 28. Yashgancha berasiz korobka. Yoshga 25. Yashga 25. Bodirginlar? Bodringlar 16 ming so'm. Bodirginlar 16 ming so'm. Buni necha so'm berasiz xoltaga? Xaltaga 15. Xoltaga 15 beriladi. Bananlar? Bananlar 20 ming so'm. Bananlar 20 ming so'm. Ismaloq necha so'm? Ismaloqlar 10 ming so'm. Xaltaga 8 ming so'm. Ismaloqlar 10 ming, xoltaga 8 ming so'm. Piyozlar ne? Piyozlar 1000 so'm bog'i. Bog'i 1000 so'mdan. Ukrop Qochkisi 3 ming so'm. pachkisi 3 ming so'm. Bular ne Bu zelen? ham shunday baho. Rediska Reskalar 3 pachkisi 10 ming so'm. 3 pachkisi 10 ming so'm. 3300, 3000 necha? Chistok ne? 1000 so'm bog'i. Bog'i 1000 so'm. Yaxshi savdolangiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Bodirgilar necha so'm? 16 ming so'm. 16 ming so'm. Kirayotgan arzon aytadilar. Bular ne? 30 ming so'm zo'ri pomidor. 30 ming so'm. U 23 ming so'm. Bular 23 ming so'm. Bular ne? Mandarin 15 ming so'm. Mandalina 15 ming so'mdan. Banan 20 ming so'm. Bana 20 ming so'mdan, ne? 22 ming, 20 ming so'm. Qaysi? 8 ming so'm oldi. Bular 8 ming so'mdan. Arg'isi 9. Arg'ila 9 ming so'mdan, ne? Bu elindagilar. 8 ming so'm bo'ldi. 8 ming so'm bular. Bu 7 ming, arkada ham qarasi 13 ming so'm. 7 ming, 13 ming so'm. Nashvatilar ne? Nashoti 18 ming so'm. 18 ming so'm. Kivi 225. Kivi 25 ming so'm. Bergi mandalina. 25. Tam 25. Yaxshi savdosi. Bugan kelancha so'm og'a? 2,5dan, 2,5dan. 2,5dan, ne? Nonlarimiz 5 ming so'mdan. To'y po'ylari zakaz ham olamiz. To'ylara zakat ham olinadi. Cho'raklaringni ko'rsat. Do'stlar, cho'rak. Sarasi sotilib ishlangan cho'raklari bo'ladi. Nomer aytsa? 91dan 386 06 42. Do'stlar, to'ylar ham zakat olaveradilar. Telefon bog'lanaverasiz. Xohlasanglar cho'rak non, xohlasanglar buxon keladi. Mosh 18 ming, dargida 16 ming, grechka 9 ming so'm, lolgalar 25 ming so'mdan. Chisnoqlar 35 ming, dargida 20 ming so'mdan, do'stlar. Qurtulgan 20 ming so'm qo'ydim. Bular necha so'm aka? 25 ming. 25 ming so'm. Ashuna 20 lik etib qo'ydim. Jidalaysiz necha so'm? Havo berdi sog' bo'ling. Jida. Jida 13 ming so'm. Jida 13 ming so'mdan. Grechkalar 9 ming so'mdan. Yaxshi olgan. Yaxshi savdolanasiz. Assalomu alaykum. Pomidorlar necha so'm ekan? 28 30 pomidorlar. 28 30 a? Bodring 15. Bolg'ariskilar ne? Go'ka 50, qizili 40 ming. Go'ka 50, qizili 40 ming. Bodirgilar 15 ming. 15 ming so'mdan. Bananlar necha so'm? Banan 21. Apelsin 30 Apelsin 15. Marimana. Anorisi ne u? Ana qalin pochaq 20, yupqa pochaqlar 45, 35. 35 45 a? Nashotasi ne chetdak? Ko'k olmani necha so'm? 20. 16 yanındagi 12. Bular 16, yanındaki 12. Yaxshi savdosi bo'lsin. Uzumlar necha so'mdan aka? Uzum. Uzumlar 20 ming so'mdan. Bodirgin pomidorlar ne? 28 17. 28 17 dan. Yaxshi savdo nasib bo'lsin. Kartoshkalar necha so'm ekan? 9 bo'ladi. Bular 7. Bular 7. Setka nechaga nechadan berasiz buni? Bular shu, ha? Bularni davlat 6 000 so'm. 6 000 so'm. Sabzi, Sabzilar 4 7dan. Oq piyozni? 5000 so'm. Oq piyozlar 5000, setka Setka 4,5. Qizil piyozlar 4000 so'm. Setka 4,5, qizil piyozlar 4000 so'm. 4000 so'm. Yaxshi savdo nasib bo'lsin. Smoqdan tushirmaysan. Sumoqlar necha so'm aka? Smoqdan 12 dan. Bular ne? Укроп lar. 4000 so'm. Укроп lar 4000 so'mdan. Piyozlar 3 pachkisi 5. 3 pachkisi 5000. Rediska ne? Rediska 3 pachkisi 10 000. Qulpam chiqibdi. Qulpa necha so'm? 13 000 so'm kilosi. 13 000 so'm. Karamlar ne? 4000 so'm. Kedi ne? 5000 so'm kilosi. 5000 so'm. Tulip necha so'm ekan? 4000 so'm. 4000 so'm. Bu sizdanmi? Sabzi ne? 5000 so'm. 5000 so'm. Lavlagilar ne? 5000 so'm, 4000 so'm aytdim. 5000 so'm, 4000 so'm. Kartoshkalar ne? 7000, 10 000. 7000, 10 000. Setkaga nechadan berasiz bular? Kartoshka? Ha. Kartoshka yo'q. Setkaga kartoshka yo'q. Eng. Piyozlarni oq piyozi 5000 so'm. 5000 so'm. Setkaga Setka necha so'm edi piyozi? Setka yo'q ekan. Setkaga yo'q. Eng. Qizil piyozlarni 4000 so'm. 4000 so'm. Yaxshi savdolar. Uzum necha so'mdan keyin? 20dan. 20 dan. Olmalar sizning? Olmalar 6000 so'm, 8000, 10 000. 6000, 8000, 10 000. Eng. Va 10 000. Bananas Bananlar 22dan 21 beramiz. 22, 21 dan beriladi. Kartoshkalar ne yenge? Kartoshkalar 10 000 so'm, bular 7000 so'm. Bular 10 000. Bular 10 000, bular Bular 7 7000, ava. Setga necha berasiz xoltaga setga? 500 so'm qaytib beramiz. 500 so'm qaytiladi. 9,5, 6,5. Sabzini Sabzilar 5000 so'm. Sabzilar- 5000, 4000. 5,5, 5,5 dedik. 5000, 4000. 4000. Yaxshi savdolar. Assalomu alaykum. Navbatlar necha so'm ekan? Местный navatlar 18dan. 18 ming. Shoxa ne? Shox. Bular 18, bular 16. Bular 16, bular 18 ming so'mdan. 18, 16lıklar ham. Bular sizne? 16. 16dan. Oqqot ne? Haqiqatda 15dan. Oqqotlar 15 ming. Ha? Yaxshi savdolar bo'lsin. Assalomu alaykum og'a. Bir uch necha so'mdan ekan? Birinchilarni 10dan 9, 8,5 berib turibmiz. 9, 10, 8,5. Avo. 11ligi bor, lazerlarni 20 berib turibmiz. Lazer 20 Avo, bo'libdi. qilish degan sort shu. Ajoyib. Nukus necha so'm aytib turibsiz Nukus? Nukusni aytdim, 10, 9, 8,5. 19, 8,5. Avo, shundan ben. Xoltani nechadan berasiz og'a buni? Xalta 9,5 aytib turibmiz. Xolta 9,5. Avo. To'ychilarga gelish qilib beriladi. Telefon nomeri qo'ysak, 99 954 20 30. Do'stlar, telefon urib bog'lanaversa bir ishlar. Dastlabki bormi? Bor. 4 kun ichidami yo 4 kun ichida. Boshqa yil? 4 kun ichida do'stlar, telefon urib bog'lanaverasiz. Assalomu alaykum. Kartoshkalar necha so'm ekan og'a? Kartoshkalar 10 ming. 10 ming. Sarg'oq 7 ming. Bular 10, bular 7. Bular 10, chetdagilar 7 ang. 7. Buni setga nechadan berasiz xoltaga? Qaytib biroq beramiz. Qaytib kirib bo'lganda necha so'm? Lan nelarni bilan aytib bersangiz. 6800 beramiz. 6800 dan beriladi. Qizil piyoz nechadan berasiz? Qizil piyoz 3,5 ming so'm. 3,5 dan. Setga ne? Xaltaga 3300. Xoltaga 3300. Oq piyoz ne? Oq piyoz 5. Oq piyoz 5. Buni nechadan berib berasiz? Buni 4800 dan. Endi qora kartoshkalarni nechadan berib berasiz setga? 10 beramiz, 10 ekan beramiz. 10 beriladi. Ang. Hozir masalan endi tuxumlik deb so'rab boshladilar, tuxumliklarni nechadan berasiz? Shu tuxum deb kelib turibdi. Ha, tuxumlik deb kelib turibdi. 10 ming so'm. 10 ming so'm. 10 ming so'm. Yaxshi savdolar. Yog'lar necha so'm ekan og'a? 11 35. Oq yog'ingiz necha so'm? 35 dan 35. Bular ne? 20. 20. 5 litrlik ham sotasizmi? Yo'q. 5 litrlik yo'q, ang? Yaxshi. Ovoz berib turganlar. Do'stlar, shu qatardagi ko'rib turgan hamma ullaringiz. 220 ming so'mdan. 220 ming so'mdan. Qozog'iston hammasi 220. Qozog'istondan hammasi 220 ming so'mdan. Uday bo'lsin. Yaxshi qaysi? Beradi, sal qaltiraydi. 320 dan tushdik bo'lgan. Yo'q, 220 ming so'm. Yo'qmi? Ozgina oling. Bo. Qaysi desam, super. Moylar 35 ming so'mdan do'stlar. 2 litrlik. 5 litrligingizlar 85 90. 85 90 ha? Avo. 85 90. Bergi qatardagi 25 kilolik 110. bular hammasi 110 ming so'mdan Bular do'stlar. 200 dan bor. Bular 200 dan ha? 200 dan bor, hammasi 200 dan. Do'stlar, bular hammasi 200 ming so'mdan. Mayla shu bor. 4 kilo ichida dastlabki bormi? Bor. Bo'lgan 4 kilo ichidami yo chet ham chiqami? Ko'proq qilsa bir yerga ketib chiqaveradi. Ko'proq qilsanglar boshqa yerlar ham chiqaveradilar do'stlar. Necha xolta oluvlar kerak masalan? 5 xaltasi bo'ldi kamida. Kamida 5 xolta, 4 kilo ichidan necha xolta? 4 kilo ketaveradi, 2-3 xalta bo'lsa. 4 kilo ichine 2-3 xoltadan o'tsalar ketaveradi. Telefon nomer 94 145 60 60. Do'stlar, telefon urib dastlabki senglar ham bo'ladi uylaringizda o'tirib. Bergi moylamiz Zolotojar 105 ming, bergida 85 ming. Bular 90 ming so'm yana do'stlar. Makronlar necha so'm ag'a makron? Yenga makron necha so'm ekan? 40 ming so'm xoltag'ami? Kilosi 8 ming so'mdan tushadi. Qoranonlar ne? Qoranon 5 ming so'm. Bular 17 ming so'mdan do'stlar. Inshaalloh 10 ming so'm. Kichkinasi 10 ming so'm. Do'stlar, kelaverasizlar. Telefondagi telefon urib bog'lanib uylaringizdan dastlabki ettirsanglar ham bo'ladi. Makaron, keyin unlari, yog'lari dastlabki ettirsanglar bo'laveradi. Assalomu alaykum. Oq piyozdan necha so'm ekan, aka? 4,5. Bular ne? Kerchkin. Xaltaga 6, Xoltaga 6 kiloga 6,5. 6,5. Qizil piyoz ne? Qizil piyozlar 3,5, xaltaga 3,5. Xoltaga 3 ming. Eng. Oq piyoz necha so'm dedingiz xoltaga? 4 ming. Xoltaga 4 ming so'mdan, eng. Qaysi kanal u? Soq ustalar degan, yaxshi hisobim. Soq ustalar degan. Lavlagi necha so'm ekan, ag'a? Lavlagi 5 ming so'm. 5 ming so'm. Shalg'am ne? 4 ming so'm ekan. Shalg'am 4 ming so'm. Piyozdan ne? 4 ming so'm. Piyoz xaltaga 4 ming kiloga. Xoltaga 4 ming, Qizil piyoz 2,5 ming so'm ekan. 2,5 ming so'mdan do'stlar. Setki ham u baho, ag'a? Ava, setki ham kilogram 2,5 qizil. Setki ham kilogram shu baho. Ava. O'rtacha piyozda u. O'rtacha, standart. Kattalari 3 ming so'mdan ekan, katta. Kattalari 3 ming so'mdan, eng. Bunchadan berasiz setkini? Kattasi. 3 uka, 3 4, 3 3 dan bo'ladi. Arg'i kartoshkalar ne setki? 9 ming so'm. 9 ming so'm. 9 ming so'm. Yerini Iri katta u 12 ming so'm boya u. Irilar 6 ming so'm. 12 ming so'm. Pokiston 6 ming so'm. Bu rossiyskining irisi u. Pokiston 6 ming so'm. 6 ming so'm. Kiloga 6,5 ming so'm. Kiloga 6,5 ming so'm do'stlar, xaltaga 6 ming so'm. Yaxshi, sog'mi? Jigarlar shundan kelamiz, ham bog'liq qatorani o'tib ketamiz. May boshdan necha so'm? Assalomu alaykum yenga. Necha? 25. 25. So'qilib So'qilbon ekan. O'ynab turibdi. Свежий. Ko'rsating. Yana. Aka to'lab beramiz keyin. To'ychilardan nechadan beramiz ag'am buni? To'ylar beramiz 23 ta 24 ta. 23 24 dan beriladi. Tozalab berasizmi? Shu ichida yo addini bo'ladimi? Necha so'm bo'ladi agar addini bo'lganda? 2000 so'mdan tozalaydi bular. 2000 so'mdan kiloga, eng. 26 ta tozalab beramiz umuman. Qovurib, poni pishirib, dastlabki ham aytib berasizmi? To'ychilar Ava. pishirib, общий necha so'mga boradi? 35 ming so'm qovurib beramiz pishirib. 35 ming so'mga qovurib pishirib boriladi, eng. Telefon nomeri qo'ysangiz? 90, 93 712 0147. Bo'lsa telefon bog'lanaverasiz to'ychilar uchun. Sazonlar necha so'm ekan yenga? Sazonlar 53 ming so'm. Diri. Bo'lsa свежий baliqlar. Belamurlar bor 74 ine. Belamullar 74 eng. Deyiryapti hammasi. Katta bor. Maybosh necha so'm aytdingiz? Mayboshda 28 berib beradi. Mayboshda 28 ming so'm aytildi. Sazonni to'ychilarni necha so'mdan pishirib beramiz endi? Shu 10 ming so'm minadi ustuna bo'lgani 10 kilosini ming so'm, qovurganimiz uchun va katta katta deri baliq mesni. O'zini olib ketaman desalar nechadan qaytib berasiz? 50 mingdan berib beramiz. 50 mingdan beriladi. To'ydirmasa berib beramiz 50 dan. Qolgan nechadan beramiz endi? Aholiga 53 beramiz. To'ychilarga yordam bor. To'ychilarga yordam bor. Opaga keling. Telefon nomeri qo'ysa? 97 509 53 50. Telefon bağlanaverasizlar do'st. Assalomu alaykum. Lakkalar necha so'm ekan ha? Afrika lakkami? Moybosh necha so'm? To'ychilardan ichidan berasizmi? Shu polning ichida. Bular ne? Moybosh. Maybaş 25. Telefon nomeri qo'ysak to'ychilar 99 685 70 26. Telefon bağlanaverasizlar do'stlar to'ychilar. Do'stlar moy eklamiz. 1300 so'm bu qator. Bularimiz 1100 so'm. Bu 1200 so'mdan. Yengil latokan ichidan beramiz bularni. Yozilgan bahodan kelishib bersa. 1000 so'mdan to'g'ri kelami 1200 yozib qo'yganlar. 1100 dan Latoka 1100 dan. Berga 1300 ichidan berasiz. 1200 optim bo'lsa. 1100'leri 1000 so'mdan beriladi shunday. Yaxshi savdolanishmiz. Assalomu alaykum. Go'sht necha so'm ekan ag'a? Go'shti 95 ming so'm aka. 95 ming so'm. İcallar ham shu bakayım. İcallar ham shular. Icallar ham 95 ming so'm. 40 ming so'mdan yog'lanib ekan. 40 ming so'mdan yog'lar do'stlar. Ha, suyaklar yana 75 ming so'mdan. Suyaklar 75 ming so'm. Ha, qovurg'alar ham mana to'shlari. Qovurg'alar ne? Shu 75 ham. Bu ham 75 ming so'm. Ajoyib go'sht go'shlari. Yo'q ana. Do'stlar ustaga kelaverasizlar. To'ychilar ham beraverasizmi? Bularga kelishib beriladi. 2000 3000 so'm tushib beramiz. Bularga 2000 3000 tushib beriladi. Vallahi ajoyib deyip bir tur go'sht beramiz yana. Telefon nomeri qo'yamizmi to'ychilar? Ha, 97lik 563 1609. Mollarning oxiri yo'q chiqarak, cheksiz chiqarak, so'yib beraverasiz. Evet. Yine go'sht. Mana. Lahm go'shti. Lahmni nechadan berasiz? Lahmni 120 ming so'm. Lahm 120 ming so'mdan yog'siz so'm go'sht atib beradilar do'stlar. Ijollar necha so'm ekan ag'a? Go'sht bahoda assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Go'sht necha so'm? 95 ming so'm. Go'sht 95 ming so'm. Ijolam 95 ming so'm shunday. Suyaklar ne? Go'sht 75 ming so'm. 75 ming so'mdan. Moylar 40-45 ming so'mdan. Qovurg'a suyak 80 ming so'mdan. Assalomu alaykum. Bu uchisi ham 1200 danmi? To'rtisi Baholar ozroq qimmatchiroq bo'lib turibdi, lekin iri tuxumlar. Tuxumlar iri. Zo'r. Baho qimmat bo'lganda qaramaymiz do'stlar. Baho qimmat bo'lganda жвачка arzon. Жвачка dan arzon. 1200 so'm. Лоток nechadan beramiz endi? 35 ming so'm olib beradi. 36 bo'ladi. Лоток 1166 so'm tushadi. 1160 so'mdan Baho tushadi. 3-4 so'm qilib olasan, 1000 so'm tushadi tuxumlar. Yaxshi savdomiz bo'lsin. Assalomu alaykum aka, 5 litrlik золотой necha? Necha so'mdan? 100 ming so'm. 100 ming so'mdan. Bular ne? 3 litrlikli. 60 ming so'mdan. 2 litre? 2 litre 40 ming so'mdan. Kuydirilganlar ne? Bular ham 20 18 1 litre. Necha so'm? 20 mingmi bu? Yaxshi savdosi. Chimchilaysiz necha so'm yengi? Yine bu 20. Bular 20 dan. Hammasi 15. Qolgani hammasi 15 ming so'mdan. Ava. Bodringlar 20. Bodringlar ham 20 ming so'mdan. Yaxshi savdosi bo'lsin.